O'sha qo'shiqlaringiz hit bo'lganchu, real hit ko'rsatuvda real tarzda g'olib bo'ldingiz yana. Yaxshi. Shu nif konkursga qilib qo'ysa bo'lmaydimi? Nega? Voy, endi xalq sizni xolayapti, sizga ovoz beryapti. Yaxshi. Mana endi bizning bosh hamkorlarimizdan birinchi mana ma'lumot bersam, sizga mana bizni esdalik bu, sizda bunaqadan men tushdi, adashmasam. May oyida g'olib bo'ldingiz va bizning bosh hamkorlarimizdan Zeremix savdo belgisidan qurilish mollariga sizga chegirma kerak bo'lib qolar endi. Hayat savdo belgisidan mana bunday ajoyib spreylar bu ham sizga va qani o'man fikr o'kib beriladi siz boshlada. Bu nima? Bu ha bizning bosh hamkorlarimizdan sovg'a sizga bu. Endi nima qilishim kerak buni? Endi qurilish mollariga chegirma, borib xohlagan narsangiz olib ketishingiz mumkin. Tekinga. Tekinga? Tekinga. Mana uchastkam tomiri ko'cha. Bema olib ketishingiz mumkin. Hozir ikkita sovg'amiz bor, olib kelishyapti. Ungacha muxlislaringizga tilaklaringiz bormi? Mana shu sizni g'olib deb topishdi. Rahmat. Boringlarga shukr. Sizlar tan joyinglar sog' bo'lsin. Umringlar uzun bo'lsin. Hamisha yaxshi kayfiyatda yuringlar. Hamisha mana shu sizlarning kayfiyatlariga qarab qo'shiq yozamiz, ijod qilamiz. Ilohim, xursandchilik kuninglarga ko'proq yozaveringlar. Ha, xo'sh. Kimga dardi bo'lsa, Alloh darmonini bersin. Kimga shu xastaligi bo'lsa shifosini bersin. Shu eng yaxshi tilak, o'zimga, oilamga nima tilasam, sizlarga shuni tilayman. Alloh panohida yuringlar. Shu. Ey rahmat kattakon. Belarus tomonidan mana bunday ajoyib gullar sizga. Biz sovg'alarimiz juda ham ko'p. Kelsak sovg'alar bilan kelamiz va Umav savdo belgisi mana bunday parfyum ham bu ham sizga mana qarang. Ey rahmat, ko'p. Biz eslab yuring, yana g'olib bo'ling deb mana shuncha narsalarni olib keldik. Ey rahmat. Endi mana hozir o'tirmaysizlarmi? Yo'q, rahmat. Biz endi sekin yo'lni olamiz, lekin yurtdoshlarimizning bitta tilaklari bor. Yulduz Usmonova oldiga borsangiz, bir jonli ijroda o'zlari yoqtirgan qo'shiqlarini kuylab berishsin dedilar. Muxlislaringiz. Endi o'zimga yoqtiradigan qo'shiq hozirgi kunda o'zimga o'tirib qolgan qo'shiqlardan bittasi. Shu tut qo'limdan. Tut qo'limdan meni ko'p sev, kimsaga berma meni. Sevsang agar bir umr sev, bir kunlik sevma meni. Yaxshi kunda, yomon kunda, ko'ksingda saqla meni. G'arib ko'nglimning malhami, yolg'iz tashlama meni. Layla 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 yolg'iz tashlama meni. Ey rahmat kattakon sizga. Bo'lmasam biz davom etamiz. Siz sarv bola har doim oldingiz kelib. Sarv bola umring uzun bo'lsin sani. Rahmat kattakon. Bosh men uchun muxlislar bizdan ham ko'ra seni ko'proq sevadi. Chunki ularni dardini eshitib biz qo'shiq yaratsak, ularni fikrini bilib oldi deb oldi oyog'ini ostiga borib fikr so'ragan bu xalqqa juda ma'qul keladigan narsa-da. Men juda yaxshi ko'rishadi. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar hammangiz. Charchamanglar. Rahmat. Bo'ldi ana. Yaxshi.